800 falan. Kale durmuyor musa o diyorum ben. Aydın ama ne? 100 bin ana ben alıyorum. Ne 50 bin sota? Aşağıda kalanlarda nakna olsa bana 40 bin adam kurtarmaydı güç dedi ki iyi güç 50 bin sürdü bayt yaptı. Assalamu alaikum. Alochi.uz kanalımızın abunacıları. Bugün 20 sentyabr 2019 yıl. Haftanın cuma günü biz Qashqadaryo viloyati Shahrisabz tumanidagi Chorshanba qurg'inchasidagi mol bozoridamiz. Bugungi narx-navolar bilan tanishishni boshlaymiz. Nechpul so'radi bozor? Bozor nechpul so'rayapti? Ayting, o'zi nechpul deyapsiz? Umumiy ko'rinishi mana boshladik. Hurmatli Alochi.uz kanalimiz obunachilari, mana akamiz. Qancha deyapsiz o'zi molingizni? Qancha? 7.5 million. Bozor qancha so'rayapti? 7.5. Bozor ham 7.5 dedim. Nima sotmayapsiz bu o'zi? Ha, yaxshi. Qachon tushdi? 8. 8 deyapsiz. Ha, 8 bo'lsa o'zi beraman deyapsiz, ha, mana. Mana ko'rinish balasi qani? Balasi. Mana bu yonidagisi 10 bal ekan, mana balasi ekan mana. Bu yaxshi ko'rinmayapti. Yaqin bo'ldi. Qancha deyapsizlar buni? Umuman qancha deyapsiz? 8 million deyapsiz. 8 million. Bozor qancha so'rayapti? 5 million so'rayapmiz. 5 million so'rayapti. Bozor 5 million so'rayapti ekan. Mana ko'rinishi. Bozor 5 million. Kuzam, hiç oynik balası. Ne çöylek? Balası ne çöylek bunu? Ha? Birinci balası. Evet, birinci. Ne çöylek eken? Birinci balası. Yitti oynik. Demek 8 milyon diye şey yaptı. Bozarı 5 milyon soru yaptı. Bana nabatta akım olgu uttuk. Kança diyorsun bunu? 5 million deyapti ekanlar mana. Bo'ylari baland. Balasi yo'q ekan. Balasi yo'q ekan mana. Orqa tomondan ko'rinishi 3ta bala bergan ekan. 3 marta tuqqan ekan bu mol. Bozor qancha so'rayapti? 44, 45. Bozor 4 million, 4.5 million. 4 million 400 ming so'rayapti. Mana ko'ryapsiz, bo'ylari baland. Katta ona sigir ekan. Suti ham sigir qilaman degan. Ha, sigir qilaman degan odam mana undan baraka topadi. Mana umumiy ko'rinishi hozir kechqurun bo'lganligi uchun yaxshi tasvir ko'rinmasligi mumkin. Mana umumiy ko'rinishini ko'rishingiz mumkin. Mana yomon emas. Old tomondan ko'rinishi yomon emas mana. Nechi pul deyapsiz? Bunaqa turilgan. Turilgan bo'lyapti. Modern kuzatin ko'rinishini 120 ming so'm sen aka sen mollar. Bu su ichgan. Qancha go'shti bor deyapsiz hozir? 120 kilolik go'shti bor deyapsiz-da. 800 ming xilof. Turmayman desa o'dayman. Aytdim mana 40 ming ana menalmi? 50 ming so'ta. Aşağıda qaraganda narxni olsa mana 40 ming ham ko'tarmaydi go'shti, lekin i go'sht 50 ming so'm deb aytyapti. Ayollardan chiqib. Molla arzon deyaptilar, go'sht qimmat bo'lsa ham. Ayting. Ha, bu yuzdi mana, qarang aka, semiz mol. Qo'qilgan, yemli mol. Yemigan mol. Uchas mol olamishdi, ayting. Ona bala sigir olib kelganmisiz? Qanaqa? Ona bala yakkam olib kelganmisiz? Menga qarab. Ona bala mo'ris qanchadan? Ona balan qancha deyapsiz? 8 million. Ha, ona balan 8 million deyapti ekanlar. Yakkam olchi. Mana men bu aytgan mollari shved paroda ekan. Mana bu katta bahaybat balan bo'ylari orqa tomondan ko'rinishi mana mana birinchi tug'ishi deyaptilar, mana bolasi. Necha oylik buni bolasi? 13-chi. 13-chi ekan. Necha oylik bo'ldi bu?
Ayçiçeği 10 aylık. Neçə aylık deyisiniz? 10 aylık. Ha, 10 aylık deyaptı dekenler mi? Ana görünüş. Ana yaxşı şivit parodi ekan, chiroyli. Mana yakkamoli qancha deyapsiz? 6 million deyapsiz. Mana yakkamoli ko'rinishi ko'ryapsiz. Qanaqa dedingiz parodasini? Joydori. Ha, o'zim joydori mol ekan mana. Balasi bom qona yo'm. Balasi yo'q. Ha, balasi yo'q ekan mana. Mana ikkala molni ham oldi tomondan ko'rinishi mana o'zlari ham tushyapti. Nechinchi qorin dedingiz? To'rtta tuqqan ekan bunisi ham mana. Ha, ishlaringizga omad, sog' bo'ling. Mana endi navbatdagi molga keldik. Mana bo'ylari uzun, shved parodi. Ona balami bu? Ondagi bolasi, nech pul deyapsiz buni? 12 million deyapsizmi? Bozor nech pul so'radi buni? Bozor 9.5 so'rabdi. Mana umumiy ko'rinishi, bo'ylari baland. Qancha sut beradi bu? 8-9 litr sut berar ekan. Mana orqa tomondan ko'rinishi, mana ko'ryapsiz, bo'ylari baland. Mana hozir qorong'ida biroz ko'rinmayotgan bo'lishi mumkin, lekin mana bo'ylari baland, shvid paroda mol mana. Ham uzun. Mana yonidagisi mana bolasi. Bolasi nima? Nima edi bolasi? Ora jincha ekan-a. Necha oylik bo'ldi bu? Bir oylik bo'libdi. Mana ko'ryapsiz, mana onasi ko'rinishi. Xo'p, mana bozor qancha so'radi buni? Xo'p, yaxshi, 9.5 so'rabdi bozor. Mana navbatdagi yakkami bu, balasi yo'qmi? Yo'q, yakka. Yakka mana olib kelibdilar. Nech pul deyapsiz buni? 7.5 million deyapsiz. Bozor qancha so'rayapti? Ha, bozor 6 million, 6 milliondan kamroq so'rayapti. Mana ko'rinishi umumiy. Mana mol orqa tomondan ko'rinishi. Bo'ylari mana baland ekan ancha. Yaxshi, mana agar qarasa, yaxshi sigir bo'ladi. Bu suti qancha? Suti ham ko'p ekan-a? Sutdan chiqqan. Ha, hozir sutdan chiqqan ekan, lekin o'sha bolasi bu payt qanchaga sut beradi bu? Bolasi bu payt 10 litrgacha sut bergan ekan bolasi bu payt. Mana umumiy ko'rinishi. Ana yaxshi. Yaxshi tushyapti ekan. Nech pul deyapsiz buni? 9 million deyapsiz. Qancha go'shti bor o'zi buni? Bozor qancha so'radi? Qancha? 7 million 800 ming so'm so'radi. Ha, yaxshi. Mana orqa tomondan ko'rinishi. Qanchalar go'shti bor? Qancha go'shti bor buni? Qasoqman. 200 lar atrofida go'sh bor deb aytayaptilar mana buni. Bo'ylari baland, boqilgan, chiroyli ho'kizcha ekan. Necha yosh endi bu? 4 yosh. 4 yoshli ho'kiz ekan mana. Ha, mana ko'ryapsiz, umumiy ko'rinishi mana. Biroz tasvirlarimiz qorong'i bo'lganligicha yaxshi tushmayotgan bo'lishi mumkin, lekin mana imkon qadar umumiy ko'rinishini olishga harakat qilyapmiz. Mana ko'rib turibsiz, boqilgan, 4 yoshli, bo'ylari balandgina. Mana navbatdagi boqilgan ho'kizimizga keldik. Mana umumiy ko'rinishi shuni o'xshash ekanda, faqat biroz bo'ylari pastroq. Nech pul deyapsizlar buni? Qancha deyapsizlar? 8 bozor qancha so'rayapti buni? 7 million 300 ming so'm. Necha yosh ekan bu? 1.5 yosh. Ha, yaxshi. Qancha go'shti bor buni hozir taxminan? 150-160 kilo atrofida go'shti bor deb aytayaptilar. Oqalay polvon. Bo'ldi, o'zingiz ham shuraymi? Ha. Bo'ldi mana, gap yo'q. Nech pul deyapsiz buni? 5 million deyapsiz. Mana u umumiy ko'rinishi quyida mana shunday ekan. Necha yoshda bu? Bozor qancha so'rayapti? Bozor har xil so'rayapti. Qancha o'sha? Qancha mana har xili? 1.8. Ha, bozor 4 million 800 ming so'rayaptilar. Mana o'zlari ham salom yo'llayaptilar. Mana orqa tomondan ko'rinishi qancha shuni chiroyli. Mana orqa tomon oyoqlarini ko'rinishi mana boqilgan ekan. Necha yoshda bu endi? 1.5 1.5 yosh.
Taxminan qancha go'sh bu endi buni? Boqmadi, yana boqsa. Taxminan 100 taxminan 150 kilo go'sh bo'ladi, deyapti, mana boqma, deyapti. Yana boqsa go'sh ko'payaveradi buni. Bo'ldi mana. Navbatda mana yoshroq huquqchilarga ham o'tayapmiz. Boqma huquqchilar, mana boqma huquqchilar so'raganlar uchun mana sal tasvir qorong'i bo'lgani uchun yaxshi ko'rinmayotgan bo'lishi mumkin. Qancha deyapsiz buni aka? 6 million 200 mingga bozor qancha so'radi? 50. Bozor 5 million 300 ming so'mga so'rayapti. Mana orqa tomondan ko'rinishi, mana endi yon tomoniga o'tamiz. Mana bu yon tomondan tasvir umumiy ko'rinishini ko'ryapsiz. Mana umumiy ko'rinishi. Qan taxminan qanchada go'shi bor endi buni? Necha yosh bu? 2.5 yosh ekan mana. Hozir bozorga boqma mollar juda ham ko'p chiqibdi, lekin egalari ko'pchiliklari xohlashmadi. Mana biz tasvirga olishga biroz qiynaldik. Mana endi sotiladigan toylarga navbat keldi. Mana ularni olib ko'rib turibsiz. Mana bu yerda bitta toycha, onasi, mana ikkinchi toycha, eshak ham bor ekan. Qancha deyapsiz bu toychani? Qancha? 7 millionga sotaman deyapti. Una sotilmaydi, ha? Necha yashar bu endi bu? Bular yosh ko'yradimi? Yo'q, shu toychani so'rayman. Toycha martda 22 tug'ilgan ekan. Mana ko'rib turibsiz umumiy yaqindan ko'rinishini. Mana chiroyli. Mana bu ot sotilmas ekan unisi. Mana onasini ko'rishingiz mumkin. Mana qarodasi qanaqa ot deydi buni? Onasi to'riq. Ha, demak to'riq ot ekan bular. Endi buni bilmadim, qurmasi yetmaydi, qachqachasi ham bo'lmaydi. Ha, to'xtang, ol tomondan hozir ko'ramiz. Aylanganini. Ha, bolasini peshonasida qashqasi bor deyapti, nomini bilmayman deb aytishdi. Boshladik. Mana keyingi otimiz mana toycha qashqa. Qashqa. Qarabayirdan urdigan. Ha, yaxshi. Ha, shunday. Erkak, yaxshi toy, shirin. Qancha bo'l tug'ilgani buni? Tug'ilgan 5 oylik bo'ldi. Ha, 5 oylik toycha ekan mana. Ko'rib turibsiz, mana umumiy ko'rinishi. Mana hozir ort tomonidan ko'ramiz. Yana nima? Yana qanaqa buni? Mana peshonasiga mana qashqasi bor ekan. Qanaqa ot deydi buni? Ha? Qarabayir. Ha, Qarabayir ot ekan mana. Toychagan, ha? Hurmatli aloch.uz kanalimizning obunachilari, mana mol bozorida mollar ko'p, savdolashuv davom etmoqda. Bizning aloch.uz kanalimizga obuna bo'lganlarga rahmat aytamiz, hamda boshqalarga obuna bo'lishingizni so'raymiz. Sizlarning tilak va istaklaringizdan fikr va mulohazalaringizdan kelib chiqib videolar tayyorlashga harakat qilyapmiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Bizning aloch.uz kanalimizga obuna bo'ling, like bosishni unutmang, fikr va mulohazalaringizni yozib qoldiring. Ana endi navbatni qo'ychilarni kuzatishga boramiz. Biz qo'ychilarni narx-navosi bilan tanishamiz. Demak, ketdik. Qancha ekan? 1.5 million. 1.5 million deyaptilar, qo'ydi. 1.2 million so'ragan. Nechta tuqqanda bu? 4ta. 3ta, 4ta. 2tami? Taxminan 2ta, 3ta tuqqan. Hozir qorni balasi yo'q, ha, buni. Nimalar taxminan nechta kilo chiqadi? Bu endi boqma qo'ydi, ha? Boqilgan, ha, bu. Boqilgan qo'y ekan mana. Qayda ochib 1 million deydi. Mana nech pul deyapsiz birinchisini aka? Ey Shahzod aka. Qancha deyapsiz birinchisini? Birinchisi 1 million 400 ming. 1 million 400 ming. Nech pul so'ra bozor buni? Ha? Qancha so'ra bozor? Bozor 1 million 100 so'radi. 1 million 100 so'radi. Bunisini qancha deyapsiz ikkinchisini?
Adin yok. Aka ikkinchisi qancha bo'lyapti? Biroz savdo qilyaptida, savdolarni javob bera olmayaptida, mana bu yonlari bir. Mana keyingisi. Mana keyingisi fotosini olyapti. Fotosini olib qo'yishimiz. Hayla, u bilan bunga yuza. Aytoringdasi. Aytora qancha? Bizni qancha olardi? 12. 12 bilmay 2000 yaradi. Uch qor yo'q ha, hammasi qo'ya. Mam qarasi qo'chqor ekan, qo'chqor ekan, mana ikkalasi qo'ya ekan. Ya, bunisi ham qo'chqor ekan, unisi ham. Bunisi ham qo'chqor ekan. Yo, hayli. 15 deyapsiz. 15 deyapsiz. Bozor qancha ko'tardi buni? Bozor 14 ko'tardi. 14 ko'tardi. 900 ming so'rabdi mana. Qo'chqor ham bu, qo'ymi qo'chqormi? Qo'y aka. Qo'ymi? Nechi qorin balat degan bu? Bir qor. Bir qorin ha, hali yosh qo'y ekanda, mana buni olsa. Mana chiroyli. Hozir balasi bormi? Qorni yo'q ha. Balasi yo'q, semiz semiz qo'y ekan mana, semana qo'y. Nechi pul deyapsizlar bularni? Qancha deyapsiz? Birinchisi, mana bunisi qancha deyapsiz? 1 million 100 ming. 1 million 100 ming. Ikkinchisi, bunisichi? 1 million 200 ming. Bozor qanchadan so'radi o'zi bularni? 850 ming 950 ming. 850 ming 950 mingdan so'radi. Nechi yosh o'zi bular? 5 oylik. 5 oylik qo'zi bular. Qo'chqormi? Qaysi qo'chqor? Bunisi qo'chqor. Bunisi urg'ochi bunisi? Qo'chqor, bunisi urg'och. Mana hozir qo'ylar tushirishga biroz qiynalamiz, sababi egalari ko'pchiliklari tushishni istashmayapti. Biroz qo'y ham kamroq chiqqan ekan bozorga. Mana endi navbatdagi mana bir tut. Qaydi qo'yi bular o'zi? Qaydan kelgan bular qo'ylar? O, jiya. Qaydi qo'yi bu? Qaydi aytib, aytavering. Qanchadan deyapsiz bular o'rtacha narxini? 1 million 100 dan. Hammasini o'rtacha narxi 1 million 100 dan. Mana bunisi nima edi? Mana bular semizlari, kattakonlari bular. Savol qaydi. Savol. Qanchadan deyapsiz mana unisini misol? 1 million 800 ming ha, mana shuni. Sarig'i qanchadan? 1 million 300 ming. 1 million 300 ming. Bularichi, mana bulari, mana bular. Unisi qancha? Chittaksini qancha? 1 million 200 ming. Qo'chqor ha u. Mana bunisini qancha deyapsiz? 65 ta qo'yib kelyapsiz ha? Ha, mana 65 ta qo'yib kelgan ekanlar. Hozir shular qoldimi faqat? Nechta qolyapti? 13 ta qolyapti ekan. Nechtasi qo'chqoringni buni ichidan? 7 tasi. 7 tasi qo'chqor ekan. Qolganlari qo'y, ha? Yana bormi? Agar nomeringizni bering, e'longa yozamiz. Olib ketaman. 91lik 452 57 57. Mana shu kishiga murojaat qilsak, mana qo'ylar ko'p ekan. Xohlagancha qo'y olishingiz mumkin. Xohlagan narxga. Xohlagan narxga, kelishilgan narxda olish imkoningiz mavjud. Mana ko'rib turibsiz, qanaqa qo'y dedilar? Ha, demak, chetda turgan ikkitasi chorot qo'y, qolganlarining hammasi parodasi boshqa ekan, bular firmadan kelgan 40 tadan ortiq qo'ylar bor ekan. Mana do'kon qilyapman-da, hammasini sotgan olib chiqibdilar, o'rtacha 1 million 400 ming, 1 million 600 ming deb baholadilar. Bular qo'ylarni hammasini toqqa qo'shay ekanlar, qulog'iga hammasini belgisi bor. Aka, mana qo'ylar parodasi nima dedingiz hozir? Qisori aka, hammasi. Hammasi qisori, ha, mayli, yaxshi. Bo'pti. Nima dedingiz? O'sha kun, ha, hamma aytyapti, zivizda bo'ldimman. Hammasini bitin tushirasiz. Sig'milinglar. Yo, yo, nima demaysiz? Ko'p desa tushiraman-da man. Tushirsin, nima qilay, intirib turamiz. Mana navbatdagi qo'ylarimiz kelin, bular sotib olibsizlar. Qanchadan sotib oldim dedingiz? 4 million aka. Urg'ochilari 1 million 400 ming olgan. Mana, demak, erkagini xolos 1 million 300 ming, qolganlarini hammasi 1 million 400 mingdan sotib oldilar. Mana ko'rib turibsiz. Mana chiroyli boqilgan katta qo'ylar mana. Birkasi ham bor. Qulog'iga mana belgilari birkasi ham bor ekan. Suv ishchi olinibdi hammasi mana. Nech pul deyapsiz ikkovini? 11 million deyapsiz. Bozor nechi pul so'radi? Bozor 9 million 600 ming so'm so'rabdi. Una bala mana suti ko'p ekan. Qancha sut beradi bu? Qancha?
10 litr sut berar ekan. Mana bu bolachasi. Qancha bo'ldi buni tug'ilganiga? Bir haftalik mana hukicha ekan. Mana ko'rib turibsiz. Mana suti ham ko'p ekan. Mana orqa tomondan ko'rinishi onasini. Mana bo'ylari baland ekan. Yaxshi. Nechinchi balasi bu? A birinchi balasi. Mana old tomondan ko'rinishi mana. Hop. Yana